assalomu alaykum efirda bugunning gapi ko'rsatuvi bugungi dasturimizda hunarmandchilik va uni rivojlantirish istiqbollari xususida fikrlashamiz xush kelibsizlar ko'rsatuvimizga texnika rivojlanyapti zamonlar o'zgaryapti yangi yangi bir innovatsion g'oyalar kirib kelyapti lekin hunarmandchilik rivojlansa rivojlanyaptiki hech qachon to'xtab qolgani yo'q bugun hunarmandchilikni rivojlantirishga doir bir qancha farmonlar qarorlar chiqdi ayni paytda hunarmandlikni qo'llab quvvatlashga qanday e'tibor qaratilyapti va bu nimalarda aks etyapti mana shu kungi o'ziga natijasini aytaylik desak a'zolar soni ko'paydi va shunga qiziqish ham juda ko'paydi qolaversa esdan chiqib ketgan o'z o'rniga qo'yib bo'lmaydigan narsalarni ham hozir eski eski narsalarni hunarmandlarimiz olib chiqib o'rganishib yangi yangi matolarni yangi yangi hunarmandchilik mahsulotlarini amalga oshiryapti undan tashqari mana shu soliqdan ozod qilish bu bironta davlatda bu narsalar yo'q bironta davlatda bizda mana işte, da nechta davlatlarda bo'lgan bo'lsak shu savollar tug'iladi davlat tomonidan sizlarda qo'llab quvvatlash bormi degan savollarga biz juda xursand bo'lib ustalarimizni o'zi hunarmandlarimizni o'zi xursand bo'lib o'zlari aytadi bizlar aytmaymiz o'zlari xursand bo'lib aytishadi mana soliqdan ozod qilinganmiz qancha xohlasak kredit olyapmiz davlat tomonidan kredit ham kichik foizda eng kichik foizda hunarmandlarga berilyapti bu ham katta qo'llab quvvatlash deb bilamanda besh yil oldin bir yuz o'ttiz mingta a'zo bo'lgan bo'lsa shu kecha kunduz bizlarni a'zolarimiz respublikamiz bo'yicha ikki yuz o'ttiz besh mingdan oshib ketdi bundan tashqari bir biroviga hozir usta shogird maktablarimiz ham rivojlanib ketdi hunarmandchilikka qiziqqan yoshlarni tarbiyalash bizlarni ustalarni vazifasi bu sababi o'rganish kerak maktabda ham o'rgatadi oilada ham o'rgatadi hunarmandi ham ustalar o'rgatadi ustoz <laughs> shogird an'anasi rivojlansagina mana shu hunar yana ko'p asrlar yashaydi to'g'rimi davom etadi davom ettiraveradi endi usta shogird kim bo'ladi birinchi o'zini oilasi otasi bobosi agar ayol kishi bo'lsa onasi buvisi shulardan o'rganib o'rganib hozirgi kelgan hunarmandlarimiz ham vaqtida bobolaridan ota onasidan o'rgangan hunarmandlar bular endi o'zida olgan ta'limni o'zida olgan hunarni yoshlarimizga bermoqda bu davom etadigan narsada bu ikki ming yigirma ikkinchi yildan boshlab har ikki yilda bir marotaba buxoro shahrida xalqaro zardo'ztlik va zargarlik festivalini o'tkazish qarori qabul qilingan edi biz bilamiz zardo'ztlik va zargarlik bo'yicha juda ko'plab ko'rgazmalar turli tanlovlar o'tkazilgan shu paytgacha lekin aynan xalqaro <histology> miqyosda zardo'zlik va zargarlik festivalini o'tkazilishi menimcha <no> bu juda ham bir keng miqyosda bo'lsa kerak ayni paytda ushbu festivalga tayyorgarlik <liebe> jarayonlari qanday ketyapti 2022 yilda 21 25 may kunlari nasib bo'lsa birinchi buxoro shahrida birinchi zargarlik va zardo'zlik festivalini o'tkazish qabul qilindi shunga hozir bizda tayyorgarlik ishini boshlab yubordik ishchi guruhni tuzib festivalimizni emblemasi deymiz tanlov e'lon qildik bu tanlovga ge, xohlagan inson ishtirok etishi mumkin shu tanlov uchun bizda mablag' ham pul ham ajratdik birinchi o'rinda besh million ikkinchisiga uch million uchinchi o'ringa ikki million shunday pul qo'ydik i̇şte yoshlar bo'laimi hunarmandlar bo'ladimi professorlar bo'lam akademik bo'lish qat'iy nazar uh -huh. respublikamizda shu ishlab turgan insonlar bu sababi birinchi festival buni biz olib chiqishimiz kerakda o'sha uchun kimda kim xohlasa kim o'z xohishi bo'yicha ishtirok etishi mumkin ayniqsa buxoroda zardo'zligimiz juda uh -huh. yaxshi yo'lga qo'yilgan va rivojlangan rivojlangan buni dunyo biladi mana bitta misol uzoq emas respublikamizni qahramonlari desak bo'ladi sportsmenlarimiz o'rin olib kelsa qaysi bo'lishi qat'iy nazar buxoro buxoroza choponik buni jahon ko'rib olgan jahon qiziqqan shu festivalda konferensiyalar uchrashuvlar olimlar ishbilarmonlar uchrashuv bo'ladi bir birovini tajribalari almashadi buni ichida madaniy dasturlarimiz bor uchrashuvlar bor konsert programmalari bor shuning uchun chet davlatlardan ham juda ko'p ko'p mehmonlarni kutyapmiz bu yo'nalish bo'yicha bizda ishni boshlab boshlabyubordik bu bilan birgalikda nasib bo'lsa sentyabr oyida festivalimiz ikkinchi festivalimiz bor qulolchilik festivalimiz bor biz buni davom ettiramiz har ikki yilda qo'qon shahrida shu kulolchilik festivalini davom ettirish hunarmandchilikka shu qadar bir katta e'tibor berilyaptiki demak bugun yoshlarimiz orasida ham hunarmandchilikning turli sohalariga qiziqqan yoshlarimiz juda yam ko'plab uchrayapti mana xorazmdan hunarmandimiz tashrif buyurganlar xorazm kulolchilik maktabi xususida bir qisqagina tushuncha bersangiz kulolchilik kasbi bilan shug'ullanamiz bu kulolchilik kasbi bizga ota bobolarimizdan yetib kelgan man shu kulolchilikda beshinchi avlod hisoblanaman mana shu endi bu madir qishlog'i xorazmda xonqa tumanini madir qishlog'ida joylashgan bu maktabimiz eski texnologiya bo'yicha shug'ullanamiz shu mm -hmm. xuddi shu ota şöğullən, bobolarimiz qanday shug'ullangan bo'lsa ana shuni davom qildirib hozirgi kunda beshinchi sulovlasiz beshinchi a sulolani beshinchi avlodisiz avlodisiz davomchisimiz hozirgi kunda mana mana shu kulolchilikni davlatimiz tomonidan bir juda e, katta e'tibor bo'lyapti nafaqat endi mana bunday idishlardan cheklanib qolmasdan e, koshimpazlik bilan shug'ullanib e, buni rivojlantirishga harakat qildik va albatta bu e, natijalari juda yaxshi bo'ldi hozirgi kunda mana yurtimizda e, barpo qilinayotgan yangi zamonaviy uylarga mana shu bizni koshillarimizni bezak sifatida qo'llanib boshlandi bu albatta biz uchun juda quvonarli hol mana beshinchi avlodman dedingiz sizni farzandlaringiz ham mana shu kulolchilikni davom ettirishyaptimi ha farzandlarimiz e, o'g'lim e, respublika behzod nomidagi rassomlik va dizayn institutini restavratsiya fakultetini tugatdi qulolchilar sulolasining oltinchi avlodi bo'li oltinchi avlodi hisoblanadi endi xudo xohlasa bu endi o'ylaymanki avloddan avlodga yana o'tishda davom qiladi nafaqat endi farzandlarimiz bu yerda mahallamizdan yana juda ko'p shogirdlarimiz bor yaqinda mana <coughs> fransiyadan ikkita o'quvchi kelib tajriba almashib proyekti bo'yicha bizda yetti kun bo'ldi ular ham bir o'ziga xos ishlarni yaratib o'rganib ketishdi ko'p yoshlarimiz biror bir hunarni kasbni egallayotganida albatta undan qanaqa bir moddiy daromad kelar ekan degan savolga ham javob topishga harakat qilishadida ayni paytda sizlar mana shunday ishlab chiqayotgan tayyorlayotgan kulovchilik mahsulotlariga talab qanaqa yoshlarimiz agar bularni o'rganayotgan bo'lsa ularni bu orqali bu hunar orqali bizning daromadimiz qay darajada oshadi degan savoliga qanday javob berasiz shu haqida ham bir qisqacha qı to'xtalib o'ting asosan chet ellik mehmonlar xarid qilishadi mahalliy xalqimiz ham mehmonxonalarga buyurtmalar ko'p bo'ladi o'shanga o'xshagan juda hozir talab katta demak mehmonxonalarga uh, turli bir ovqatlanish taomlanish maskanlarida mana shunday mahsulotlarni no, uchratishimiz mumkin o'zimizning xalqimiz choraka mana hunarmandimiz o'tiribdi qachon o'zlarini ro'zg'orlarida mana shunday bir chiroyli kulovchilik hunarmandchilik mahsulotlarini olib kiradi bizni xalqimiz o'rganib qolganda ko'zi o'rganib qolgan har bir maktabni masalan xorazm maktabi bor Uh, farg'ona maktabi rishtondiki bor vijdvonniki bor buxoro bularni toshkent maktabi bor bu maktablarni hammasi farqi bor mana chorsuda ham bor lekin chorsu bilan bularni qilgan mahsulotini orasida farq bor nimasi <türk> bilan farq qiladi sifati bilan ularni ham hunarmandlar tayyorlayapti unda hunarmandlar tayyorla hozir sun'iy hunarmandlarimiz texnologiya ishlaydi keyin buni surishtirmaymiz bu erta zararmi hayotda hayotimizga buni ishlatgan olamizto'ri salomatlikka qo'llayotganda u qanday kraskadan qilingan nimadan tayyorlangan qanday pishirilgan buni surishtirmaymizda buni ikki million desak oy deydida borib bir millionligini oladi lekin bular tabiiy ranglardan tayyorlangan bu tabiiy bu xalqqa tabi, odamga insonga ziyoni yetmaydigan ranglar <laughs> qilinadi pishiriladi o'sha gradusga hammamiz ovqat yeymiz qayerda yaxshi ovqat bo'lsa o'shanga intilamiz boramiz qimmat bo'lsa ham ozgina bo'lsa ham shundan olib yeylik deymiz tuzi kam mazasi yo'q <laughs> ovqat pishirsa samsa pishirsa bormaymiz <laughs> shu yerga sababi boradigan <laughs> og'aynimizni ham to'xtatamiz og'ayni bo'lmaydi deb o'sha uchun qachonda mahsulot sifatli bo'lsa ana shunga intilishimiz kerak keyin yaki yoshlar to'g'risida yaxshi gapirdingiz hunarmand dili bilan yuragi bilan fidoi olhga fidoyiy bo'lishga shunda ollohni o'zi beradi birardan kam joylari yo'q allohga shukur mana xalq ustosini oldi yaqinda shunga yarasha bizlar tomondan hunarmandlar tomonidan ham javob bo'lishi kerak bu degani bizla nafaqat ichki bozor tashqi bozorga ham chiqishimiz kerak tashqi bozorni to'ldirishimiz kerak respublika hunarmanlar oldi elektron pochtasini ham qilganmiz shunga hozir ustolarimizni mahsulotlarini qo'yib shularni mahsulotini sotishga yordam beryapmiz sababi chet ko'p qiziqyapti balki tushunchamiz kamroqdir balki mana shunday tashviqot ishlarida xalqning bevosita aholining ishtiroki kamroq bo'layotgandir <laughs> mana juda katta festivallar o'tkazilyapti xalqaro miqyosda mana aytib o'tdingiz qo'qonda o'tkazildi xalqaro hunarmandlar festivali o'tdi balki o'sha aholi qatlamini ishtiroki kamdir balki shuning uchun ham biz aholiga yo'q bu qo'l mehnati salomatlik uchun ham foydali ko'proq tegadi foydasi ko'proq tegadi degan tushunchalarni ularga yetkazolmayotgandirmiz muammo shundadiboshlai yo'q broshyuralar qilib shunga yozilyapti tabiiy ranglar qancha issiqlikda pishgan bu to'g'risida hammasiga ma'lumot berib kelyapmiz buni bermasak bo'lmaydi bu haqiqatdan yangi oilalarga tasottart tasiot tarot ishlari ular ham oson avvalgi ko'rsatuvlarimizda ham mana shu narsani ko'tarishga harakat qildik shuor aka ya'ni mana shu hunarmandlarimiz klollarimiz tayyorlagan mahsulotlar salomatlik uchun foyda bunda agar ovqat iste'mol qilsangiz organizmga ki, ham juda ko'plab bir mikroelementlar kiradi yoki foydasi tegadi turli bir chet eldan kelayotgan chinni idishlardan ko'ra o'zimizni afzal degan bir gapni ham gapirishga harakat qildik va bu narsani tomoshabinlarimizga yetkazishga ham harakat qildik lekin siz aytib o'tganingizdek qanchalik ular olishyapti shu narsani endi buni vaqt ko'rsatadito'g'ri hozirgi kunda mana shu hunarmandlarimiz qaysi davlatlarda o'zlarini ko'rgazmasini olib boryapti xorijiy mamlakatlar bilan olib borayotgan hamkorlik xususida fikrlashsak haqiqatdan ham hozirgi kusgacha kunduz biza nafaqat o'zbekiston bozorini hozir tashqi bozorlarni ham to'ldirishga harakat qilyapmiz o'n o'n beshta davlatda o'zimizni mana shu qulolchilik emas hunarmandchilik markazlarni ochganmiz o'sha yerga o'zimizni mahsulotlarimizni qo'yib bunga qiziqish o'sha davlatni o'zidan qiziqishlar bo'lyapti ulardan taklif ular taklif ha tə. mana angliyada fransiyada afg'onistonda ham qo'ydik mozori sharifda do'kon ochdik gretsiya bilan dubayda abu dabida u oldindan ochilgan bizda talab ko'p mana shu kecha kunduz ham hozir dubayda e, ekspo ochiladi unga bizni hunarmandlar tayyorgarligini ko'rib o'tiribdi undan tashqari har yili abu dabida ularni qiziqishi tufayli olti oylab to'rt oylab hunarmandlarimiz o'zi bor mahsulotlarni sotadi mahsulotlarni davlat miqyosida jahon bo'yicha katta bozori bor ularni o'shalarga ishtirok etib kelyapti to'xtaganimiz yo'q hunarmandlarimiz harakat qilyapti bizlar ham shularga yordam berishga tayyormiz sababi bizlani vazifamiz shu keling <laughs> yana hunarmandimizga yuzlansak necha yildan beri mana shu kulolchilik bilan shug'ullanib kelasiz va aynan siz ustozingizni kim deb e'tirof etasiz ustozingiz kim bo'lgan bo'lganmizdan shu ko'zimiz ochilganda shu kulolchilikni ko'rib shug'ullanib boshlaganmiz hmm. endi bu ustozga kelsak bizni avvalom shu ota otamizdan o'rganganmiz evet. va qolaversa otamizni at, shogirdlari juda ko'p edi nafaqat otamizdan shu otamizni shogirdlaridan ham ko'p narsa o'rganganmiz otangiz shug'ullangan paytlardagi mahsulot bilan hozirgi tayyorlanayotgan mana shunday mahsulotlar o'rtasida nimasi bilan farq qilish mumkin texnologiyasidami yoki o'sha xomashyosidami yoki ko'rinishidami boshlandi albatta o'tib baribir ozgina bo'lsa ham sayqollashib boradi mukammallash mukammallashadi o'zgarishlar albatta bor mana koshimpazlikni yo'lga qo'ydik dedik chunki hozir e, zamonaviy binolar uchun e, naqshlarni ham ozgina o'zgartirganmiz zamonaviy moslab moslab e, e, mana kitoblarga qarab naqshlar chizib ish qilib moslab shunga qarab o'zgarishlar bo'lgan o'zgarish baribir bo'ladi qadimiy uslubda ishlab qadimiy uslubda pishirish jarayonlari juda qiyin bo'lgans ko'proq mehnat talab qilgan mehnat talab qilgan loy tayyorlash bo'lsin sir tayyorlash bo'lsin eng asosiysi shu pishirish jarayoni juda qiyin kechgan endi hozirga kelib mana zamonimiz rivojlanib texnika rivojlandi loy tayyorlashda ham mana texnika kirib keldi pishirish jarayonlari masalan eski hozir xumdonlardan foydalanmasdan zamonaviy pechishlardan foydalanib pishirish jarayonlari ham yani juda osonlashib ketdi albatta vaqtlar o'tib har qanday sohada ham har qanday bir mahsulotda ham o'zgarish bo'ladi lekin buning asl asli holati hech qachon o'zgarmaydi to'g'rimi ana shu qo'l mehnati ana shu bir loydan qilingan pishirilgan mukammal mahsulot sifatida o'z asli saqlanib qolinadi to'g'ri aytasiz mana masalan bizda es es bilamizda endi yoshligimizda ilgari ishlab chiqqan mahsulotlar kosa bo'ladimi u piyola bo'ladimi choynak bo'ladimi loyni o'zidan bo'lgan shu loyni bir amala gullar ranglar bo'lmagan bir amallab shuni pishirib olgan bir amallab sababi bu kishi aytganday u paytda texnika rivojlanmaganda o'tinda qilgan ko'mirda qilgan kim topgan bo'lsada o'sha bir rangda bo'lardi yo qizil loyi qizil bo'lsa qizil bo'lardi sariq bo'lsa sariq bo'lsa o'q oh, bo'lsa shunda keyin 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 bu rivojlanib o'ylab qaranglar kelaydi naqsh qulay deb bittasi naqsh chizadi ikkinchisi yana bir bola rivojlanirish ruvaj. hozirgi kunda ustalar nafaqat buni pishirish bunga уже naqsh berish bu ham bir texnologiya keyin ustalar nimadan ajraladi o'z öz, o'zidan mana shu naqshni hozir shu usta chizdimi buni erta chizolmaydi hech kim chiza chizaolmaydi hech kim buni qaytara olmaydi o'zi ham qaytara olmaydi shu shu vaqtda kelib qoladi fantaziya shunda keladi ana shunda tushiradida shuni pechkaga tiqib oladi kulollarimiz juda <laughs> ko'p lekin shu kulollarni <laughs> hammasini yig'ib mahsulotini qo'ysangiz hammasida farq bor ota bobolarimiz shundan foydalanib kelgan rangsizidan rangsizlidan foydalansak bo'ladi endi aytganimzdek zamon o'zgarib mana rangga o'tib ketdik miniaturaga o'tib ketdik naqshga o'tib ketdik buni ham usto o'zini mahoratini xalqqa ko'rsata bilish kerak qachon ko'rsatadi qachonda mana shuni qilsa shunga chizsa rang bersa ana shunda hunarmandlar kuolchilar bir birovidan ajralib turadi rangiga qarab ham aytsa bo'ladi shu paloncha palonchi aka bu olloberdiniki yo bu bobomurodniki yo buniki deb aytsa bo'ladi vaqtlar o'tgan sari har bir sohada tajriba almashinuvi tajribani oshirish kerak ayni paytda hunarmandlarimiz mana shunday xorijda faoliyat yuritayotgan o'zlarini hamkasblari bilan tajriba almashishlariga qanday e'tibor qaratilyapti bular <laughs> borib <laughs> o'rganishlari <laughs> uchun qanday shart sharoitlar yaratilyapti boshqa davlatlar bizadan kelib o'rganyapti qiziqishi bizada ko'p mana bekorga aytmadilar hozir fransiyadan qiziqish bo'lib birinchi kelgan inson emas besh oltita yosh qizlarimiz yosh o'g'illarimiz fransiyadan kelib mana shularni qo'liga o'rganib o'qib ketdi shu kechayu kunduz man aytolmayman bironta hunarmandimiz chiqib man borib angliyadan yo fransiyadan yo rossiyadan o'rganay demaydi u davlatni odamlari hunarmandlari kerak bo'lsa hindistonda ham aksincha bizaga qiziqadi mana zardo'ztligimizni ko'rib hayron qolishgan ko'plar kashtalarimizni ko'rib biz ham borib mana angliyaga borsak выsтaвkа qilsak o'rgat deydi uch kunga nechchi kung keldinglar uc kunga desak shu uch kun bo'lsa ham o'rgat deydi qanday iyna qanday ip deb qizlar ko'rgazma de. ishtirokchilari qiziqyapti ko'rgazma ishtirokchilariga kelib angliyani o'zini ayollar qiziqish bildiradi shuni qilib berginin o'rgat mayli uch kun bo'lsa ham o'rgat deydi mana fransiyadan kelgan bilan bular ishladi bula bir hafta o'n kun bularda turdi u bir yigirma kun rishtonda turdi rishtonda ham bilasiz katta maktabimiz bor kulolchilik maktab rivojlangan rishtonda mana kechagida yana o'n uchta markaz ochdik o'n uchta tumanda nafaqat kulolchilik yog'och uymakor miniatura adras atlas do'ppi hammasi bizada bo'lgani uchun u yoqdagilar bizga qiziqish bildiradi u yoqdan bizlarga kelib shu yerda o'rganib ketaylik degan qiziqishlar juda ko'p kulolchilikni jadal rivojlantirishga oid qaror qabul qilingan edi ushbu qarorda kulovchilik milliy qadriyat sifatida e'tirof etilgan demak ushbu kulovchilikni mana hozirgi mavzuyimizda oilada maktabda bularni keng targ'ib qilishga e'tibor qaratilishi kerak ayni paytda ushbu jarayon xususida ham to'xtalib o'tsangiz aynan mana shu kulovchilikni jadal rivojlantirish bo'yicha qanday tadbirlar o'tkazilyapti har bir viloyatda ham kulolchilik rivojlangan deb aytib bo'lmaydi mana masalan surxondaryo bor qashqadaryo navoiy qoraqalpog'iston shu viloyatlarimizga rishtonni yaxshi yaxshi ustalarini qo'li gul ustalarini tajribasi bor ustalarini olib o'n kun o'n kun o'n besh kun o'n besh kun jo'natdik o'sha yerda yoshlarni yig'ib o'ttizta bo'laimi qirqta bo'lamiz bolam. biz buni e, oldindan reja qilib mana shunday bo'ladi odam tayyorlay deb joy tayyorlab uskunasini tayyorlattirib biz odamlarni jo'natib o'rgatdik o'sha yerda o'rganib qiziqib olgan yigit qizlarimiz qiziqishini bildirganlarni rishtonga уже olib kelib o'sha yerda davom ettiryapmiz mana <laughs> shunday qilib hozir respublikamizda bor shu iloji bo'lsa hamma viloyatlarni tumanlarigacha yetib borib buni yurg'izish va rivojlantirish rejalarimiz bo buni ishlab turibmiz to'xtagani yo'q xorazm viloyatida ham shunday xorazm masalan xanqada yaxshi bo'lsa xiva deymiz shularda balkim rivojlanmagan bo'lsa ham qiziqish bildirgan yoshlarimiz bor buni bularga jo'natamiz hanqaga borib o'rganadi sharoit qilib berganm sharoitlari bor hammasini shunday qilib mana bilasiz rishtonda juda yaxshi rivojlangan markazimiz ham ustolar ham ko'p o'zi rishton tumanini o'zi kulol tumani desak ham bo'ladi kulolchilar tumani kulolchilar tumani desak ham adashmaymiz odil aka sizga yana savolim bor edi o'zizni uyigizda ro'zg'orizda bu mahsulotlardan foydalanasizlarmi albatta o'zimizni uyimizda masalan qan donlarimiz bor shakardonlar non qo'yadigan yo bo'lmasa osh yeydigan endi bizda bodiya deyiladi u albatta bir mehmon keladigan bo'lsa yo xitoynikini yo boshqa joynikini qo'yadigan bo'lsak u o... uyat bolad. bo'ladi noqulay uyat desak ham bo'ladi uyat bo'ladi chunki birinchi o'zimizn ko'rsatishimiz kerak taui nimaga ishlatish kerak ha nimaga ishlatish kerak endi hmm. bizga mehmon juda ko'p keladi bu viloyatlardan bo'lsin yo bo'lmasa chet eldan bo'lsin ko'p asosan shu hamma mevalarni ham shu nonlarni ham ovqat berganda ham shu o'zimizni E, mahsulotlardan foydalanamiz qishloq joylarda faoliyat yuritayotgan hunarmandlardan e, olinadigan soliq miqdori ellik foizga qisqartirilgani chor aka bu ularga qanday imkoniyatlarni beradi mana shu qishloq joylardagi mablag' masalalari og'ir qiyinda ularga masalan ishlab chiqqan mahsuloti bo'lsa ham sotolmay sababi chet joyda ularni biz viloyatlarga ko'rgazmalarga yo respublika ko'rgazmalariga olib chiqsak savdo narsa qilishi mumkin o'shalarni sharoitlarini o'rgandilgan taqdirda shu ellik foizga bularni qisqartirdi shu ellik foiz qisqartirish hisobida chet chet tumanlardan ham hunarmand uyushmasiga a'zo bo'lish ko'payib boshladi ko'payib jonlanib boshladi oldin agar bo'lmay turgan bo'lsa shuni ko'rib haqiqatdan ham kerak ekan deb endi bular shug'ullanadi hunarmandchilik bilan shug'ullanadi qo'rqadi chiqishga soliqdan qo'rqadi bizani u qilishi mumkin shtraf qilishi mumkin deb bular bilmaydi qachganda bizlar tarvia tashvilot ishlarini olib borganimizdan keyin tushuntirganimizdan keyin mana muhtaram prezident qarori tufayli sizlar himoyadasizlar mana shu ellik foizini to'laysizlar ham himoyada bo'lasizlar ham mehnat staji ketadi deganimizdan keyin bular qiziqish paydo bo'ldi hozir shaharga qaraganda tumanlardan qiziqish paydo bo'lib tumanlardan ko'p ko'p yoshlarimiz hunarmand uyushmasiga a'zo bo'lyapti a'zo bo'lish bilan bu is iş, ish joylarini ham egallaydi bular masalan shu bitta hunarmand o'zini qo'lida beshta oltita shogirdi bo'lsa shuni bir yil bir yarim yilga lekin yo'nalishiga qarab tayyorlaydi ayniqsa tikuvchilarimiz juda yaxshi tikuvchilarimiz kashta tikuvchilarimiz juda rivojlanib ketgan sharsabizda navoiy viloyatida samarqandda toshkentda ham mana ko'z tegmasin kashtachilik rivojlanib ketdi ilgari tashkahisak to'rtta beshta hunarmandimiz bo'lardi toshkent shahrida hozir tuman toshkent shahrini o'zini tumanlarida уже kashtachiligimiz yaxshigina oyoqqa turib qoldi o'rganib qoldi yoshlarimiz qiziqish bildirib qoldi sababi shu tufayli chetda ham bilyaptida bular chetdan kelgan odamlar ham qiziqish bildiryapti i chetga chiqishga vakolat bo'lyapti biz ularni mahsulotini olib ha imkoniyat bor mahsulotini olib jo'natmayapmiz iloji bo'lsa o'zing ham borda o'shayerga master klass qil hmm. o'rgatgining ko'rsin haqiqatdan qo'l ishi bo'lganini ko'rsin xalq deb shunda chetdan kelgan turistlarimiz bo'ladimi mehmonlarimiz qiziqadi haqiqatdan bular o'ylashi mumkin stanok stan yo'q bizlarda staнoк bo'lmagan ilgaridan shu qo'lmi shu qo'l bilan mehnat bo'lib kelgan qo'ldan tikilgan kashtalar boshqacha mashinkadan anavi nimadan stanokdan chiqqan kashta boshqacha uni bilgan odam bunday qo'ysa rangi ham tikishi ham bilinadi o'sha uchun yoshlarimiz qiziqib qoldi shunga hozir bu ishimiz davom etyapti o'zimizda hunarmandlarimizni mahsulotlarini targ'ib qilish uchun xalqaro festivallar o'tkazilyapti to'g'rimi e, endi bevosita chet elda olib borilayotgan o'tkazilayotgan festivallar xususida ham qisqacha to'xtalib o'tsangiz mana shunday xorijiy davlatlarda o'tayotgan festivallar hunarmandlarimizning ijodi uchun ularni mahsulotini sotish uchun yoki ularning faoliyatiga qay darajada ijobiy ta'sir ko'rsatadi hunarmandlarimizni ishlab chiqqan mahsulotlarini chetda juda yaxshi baholayaptida mana masalan man o'zim man ham hunarmandlarimizga rahbar bo'lib bir ancha muncha davlatlarga borganman shunda ko'rganmanda mana hindistonda dehlida bo'ldik ujarandda bo'ldik nimada xitoyda pekinda shanxayda dubayda abu dabida ham qayerga borgan bo'lsak mana shu o'sha joyda xalqi nafaqat uni xalqi masalan hindistonda shanxayda bo'lganimizda katta bir festival bo'ldi jahon bo'yicha bir oy turdik o'sha yerda nafaqat o'zini xalqi chetdan kelgan mehmonlar <laughs> chetdan kelgan turistlarni qiziqishi juda yam yaxshi bo'ldi bu nimadan hunarmandimizga qancha savol javob bo'lsa qancha ishini faoliyatini qiziqib so'rasa hunarmandimiz shuncha xursand bo'ladi shuncha tushuntiradi lekin mana shu aytyapman o'sha o'zbekistonimizdan olib borgan <laughs> mahsulotimizni <laughs> hammasiga qiziqish bo'lgan man yog'oc uymakor olib borgan bo'lsak ham kulolchilik ol olib borgan bo'lsk ham kashtachilik olib borgan bo'lsak ikkita qizimizni olib borgan edik shanxayga endi shuni aytib i boya aytganimdek angliyadan keyin bir guruh bor ekan shu o'tirib olib shu anglichai пеrеvoдчик aytib o'tiribdi o'rgat qo'l de. ishi haqiqatdan qo'lmi degan narsalarni yog'och uymakorimizni ham o'sha olib borgan joyimizga de, mahorat darslarini qilyapmiz haqiqatdan qo'l bilan ishlab o'tirganlarini ko'rdi o'zlari qiziqish juda yaxshi keyin ham hunarmandlarimiz kelgandan keyin ular o'zini shogirdlariga aytadi aytib beradi bo'lgan voqealarni gurung beradi qayerlarda bo'lgan nima bo'lgan qanday shogirdlarga ham qiziqish paydo bo'lib hozir shogirdlardan bizlarga usta ko'payib ketdi shu shogirdlar tayyor usta bo'lgan hunarmand bo'lgan bizlarga hozir kelib endi biz bo'ldi shu ikki yil shogird bo'ldik uch yil shogird biz ham hunarmand bo'laylik biz ham davlat ko'raylik degan qiziqishlari bor keyin hozir bizlar hunarmandlarimizni oldiga katta bir nimani vazifani qo'ydikki qaysi davlatga borsak tildan qiynalyapmiz tildan o'shag uchun hozir hammasiga aytyapmizki sizlar yosh hozir o'rgansanglar bo'ladi o'qinglar bir chet tilini bilish kerak ekan ingliz tilini bilish kerak ekan shuni biz mana borib ko'rib ko'rdik yurib ko'rdik arab davlatida bo'lganimizda ham yo arab tilini bilish kerak yo angliski bilish kerak endi bizlarga ham bu yerga kelganda ham man ham aytdimmu nimaga kelganlar o'zbek tilini bilmaydi o'zbek tilini bilib kelsin bizlar ham mana nima qilyapmiz bizlar borgan joyda so'raydi gостиницаga borlasizmi ko'rkazmay kelgan xohlasa xohlamasa so'raydi hech bo'lmasa nechi pul deydida bu narxini ayt deydi shuni aytolmasak qarab turadi til bilgan el biladi degan hmm, bir ajoyib maqolimiz bor agar hunarmandlarimiz mana shunday bebaho hunarni oldiga biror bir chet tilini ko'proq shu muloqotda ingliz tili bilan xitoy tilida endi ingliz tilini bilsa menimcha ular agar ularning savoliga o'zini tilida javob bersa bizning hunarmandlarimizga bo'lgan qiziqish hurmat yanada hai biladigan hunarmandlarimiz bor shu gapirib tikib anglischada gapiri qiziqish juda zo'r man shunga qarab o'tirib aytim ha dedim mana bizni xatolarimiz qayerda ekan shuning uchun hozir hunarmandlarni o'rganyapti katta bo'lsa ham hech bo'lmasa словарный yani muloqotda bo'ladigan so'zlarni bilish kerak gaplashish bilish kerak ko'chada yurishda ham bilish kerak rahmat bugungi ishtirokingiz uchun mana chori <laughs> aka odil aka hunarmandlarning ishlariga qarab turib bizning tariximiz qanday bo'lganligini bilish mumkin bizning kelajagimiz qanday bo'lishini ham bilishimiz mumkin chunki bularning aksida ularning ko'rinishida milliy qadriyatlarimiz urf odatlarimiz bizning ezgu orzularimiz yashaydi okay. asrlardan asrga o'tib keladigan aynan mana shu hunarmandchilik mahsulotlaridan deb ayta olamiz demak mana shunday de ishlaringizda omad tilaymiz sizlarning ham hunarmandlarimizni qo'llab quvvatlashga doir davlatimiz chiqarayotgan farmonlar qarorlarni ijrosi borasidagi ishlaringizda omad tilaymiz chunki bularning ishlari qanchalik rivojlansa bizning dunyo miqyosida turgan o'rnimiz ham yanada rivojlanaveradi ishtirokingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz bu bugunning gapi edi keyingi dasturlar orqali uchrashguncha omon bo'ling